Assalomu alaykum, Skuter Uz kanali muxlislari, hurmatli obunachilar. Hozir yangi skuterlarimiz mana bir xil partiyasigacha tushdi. Mana o'sha Huawei skuter, bitta Tesla'ning 4-taki natalisi va Bodo bitta firma, keyin Lag Motors 5-taki kompaniya, 5-taki natali. Bo'ldi, konsert tugadi, hurmatli obunachilar, obzorni boshladik. Telefon zarbini pastlatib, telefonni qo'ysa bo'ladi, mana o'ta ideal holatda ishlayapti mana. Ko'rsatmoqchi ancha zo'r ishlaydi. Bu yerda yugizar ekan, bu yerda bu skuter yugizga kirib kasil ekan, tablodan qaraylikda. Skuter yugizar ekan, bu yerda. Uchta skorosti bor mana. To'rtta skorosti mana skuter. Aytsam 90 100 yaga yetadi bu skuter. Xo'p, bu achi skuterimiz. Ikkita amarzasi. Orqa poworotlari bor, tomiz desti orqa stoplari yonadi, qanotlari temirli, 350 watt motor kuchi, ayaq qo'ydon dugasi o'ta katta ishlangan mana. Bemalol ayaq qo'yilsa bo'ladi. Balon diametri 24, oldida ikkita poworotlari bor. Hozirni o'qing. Ha. Ikkita poworotlari oldida bor mana. Ancha ideal holatda mana. Xo'p, buni narxi 5 million 200 ming so'm. Xudo xohlasa 10 mingta bo'lsa katta sketch qilamiz. Xo'p, ikkinchisi Tesla skuterda 20 amper 48 voltdagi bu. Bitta zavod skuterini. Xo'p, garantiya qog'ozlarini yozib beramiz mana. Motor kuchlari. 48 350. Xo'p, buni kilometr yurish masofasi hurmatli obunachilar 40 km 60 km yuradi. 30 km'dan 50 km'gacha yuradi. Keyin Bodo firmasida yangi partiyasi chiqdi mana. Tablolar tezligini ko'rsatadi, o'sha prodiklarni ko'rsatadi, uchta skorostlari bor. O'ta ixcham skuter ekan bu. Ayoq qo'ydan dugalari bor mana. Mana qo'ydan qo'ydim. Bemalol mana harakatlansa bo'ladi. Maksimal tezlik 42, ammo o'ta yumshoq skuter ekan, minib ko'rdim, ettalabdi. Ilon pastakasi ham ancha ishonchli. Parolotlari bor. O'qalar parolot bor ekan. Qarangchi. Metrikli fundachalari bor, metrik kulis olish uchun xaltachasi bor, ikkita pulti, ikkita kaliti bor. 20 amper 48 voltli. Hop, motor kuchi ham mana 48 150. Ancha trolley vitli ishlangan. Buni narxi 420 dollar. Tesla bilan buni narxi bir xil, 420 dollar. Keyin mana Tesla'ning 5-taki natalisi bu. 20 amper 60 voltli. Beşte kalktı, bir, iki, üç, dört, beşte. Dört, beş, yirmi üçü. Kaltın yok, bitti, tezgin olacak. Hop, hani. Biraz da, ne kadar senin, bir tüfe yaptı, dedi. Evet, arkadaşlar, 98'e çıkı yaptı, Tesla skuterimiz. Hop, bunun narxi 470 dolar. Bunun arkadaşlar, mesela gengeli, bol çete, asattı bize hepsini. Otta skuterlarda kecha tushgan yuklar, bular hali videolarga olingan edi, va sizlarga obzor qildik. Shuning qaysi skuter zarur bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Pastda nomlarimizni qoldiramiz, chiroyli xarid qilib olamiz. Skuter Uz. Aqllilar qoldi. Bo'pti.